qatnashchilari uchrashuv qatnashchilari hozirda Agrobank Norin tumanida Agrobank filialiga 20 ta mahallamiz biriktirilgan. 20 ta mahallada aholisiga o'zimizdan qilib kreditlarimiz bor. Yuridik tashkilotlarimizga kreditlarimiz bor, tadbirkorlarimizga. Bir yil mobaynida ishlangan bo'lsa 312 sonli qarorga asosan 100 million so'mgacha garovsiz kreditlarimiz bor, 300 million so'mgacha garov. Shuning ichida bo'ladi 200 millionga garov qo'yiladi, 100 millionga garovsiz bo'ladi. Bu nima maqsadda bo'ladi? Asosan ishlab chiqarish, aholining ish bilan ta'minlash, mikro loyihalar shu tartibda issiqxona, temirchilik, chorvachilik har biri kiradi shunga. 312 sonli qarorga asosan 300 million so'mgacha garovli, 100 million so'mgacha garovsiz. Yuridik shaxslarga ajratiladi. Muddati 7 yilgacha, imtiyozli davri 3 yilgacha. Tuman toifasidan kelib chiqib, bizni tumanimiz 4-toifaga kirganligi sababli 20% ga beriladi. Ayollarga 2% chegirmasi bor, 18% dan beriladi. Siz olsangiz bo'ladi. 100 million so'm garovsiz. Shartlari oxirgi so'nggi 12 oy mobaynida faoliyat ko'rsatilishi. Bundan tashqari taklif qarorlarga biznesga muntazam, biznesga ko'mak degan takliflarimiz bor. Biznesga o'zi chiqaran bu 5 million so'mgacha jismoniy shaxslarga 1 yil muddatga beriladi. Bu 25%, ayollarga 2% imtiyozi bor, 23% beriladi. Sug'urta polisi bilan beriladi. Oxirgi 2 oyda ishlamagan muomala ro'yxatiga ega fuqarolarga beriladi. Biznesga ko'mak 17 million so'mgacha beriladi. Jismoniy shaxslarga 4 yilga beriladi. 6 oy imtiyozli davri bilan. Bu ham 25%, ayollarga 2% imtiyozi bilan 23% beriladi. Sug'urta polisi ilk kafillik asosida beriladi. Bu ham xuddi shu muomala ro'yxatiga ega oxirgi 2 oyda ishsiz bo'lishi kerak. Oxirgisi mahalla loyihasida o'zimiz mahalladagi kreditlayapmiz. 50 million so'mgacha, bu 5 yilgacha beriladi. Jismoniy shaxslarga beriladi. 2 yil imtiyozli davr bilan, bu ham 25%, ayollarga 2% imtiyoz bilan 23% beriladi. Bu kafillik shartnomasi asosida, bu ham muomala ro'yxatiga ega oxirgi 2 oyda ishlamagan fuqarolarga beriladi. Murojaatlar bo'lsa, oxirida hamma qabul qilamiz, hammasi. Kimda savol, kimda taklif bo'lsa, hammasini eshitamiz. Menda savol. Men yatitayim borda, kichik miqdorda kredit olmadim. Yatitayim bor ekan. Misol uchun chorvachilikka olmoqchi edim, 12 million ololmadim. Xo'jayinimga oldim. Yatitda bo'lsa emas, dehqonning xo'jaligi bo'lsa kerak. Yo'q, yatitayim bor ekan. Nomingizda? Ha, men nomim. Endi o'sha yatitga katta miqdorda kredit beraverasizmi? Siz hisoblamangiz qayerda? Davlat xizmatlari. Siz hisoblagan ham ochmagansiz-da. Siz davlat ro'yxatiga o'tib qo'ygansiz. O'tib qo'yganman. Hisoblaganni qaysidir bankdan ochgan bo'lishingiz kerak. Bir yil avval bo'lishingiz kerak. Avval keyin masala. Bir yil avval o'tgan bo'lsa, yaqinda davlat ro'yxatiga o'tkazib qo'ygansiz, lekin hisobotni ochmagansiz.